So, biggest... buning asosi sababi afsuski o'yin chunki bu aslahalar bir qarashda bolalar uchun juda jozibali ko'rinadi aslahalarning ba'zilari iltiroq va ba'zilari yorqin ranglarga bo'yalgan yaqqol ko'zga tashlanadi shuning uchun bolalar bilmasdan ularni qo'lga olib o'ynay boshlashadi va bundan tashqari ikkinchi sabab odamlar qashshoqlik sababli bu aslahalarni temir tersak sifatida yig'ishadi tabiiyki aslahalar temirdan qilingan ammo ichida portlovchi moda bor aholi aslahani olgandan so'ng o'sha ichidagi portlovchi modani olib tashlab faqat temirini qoldirishga urinishadi va ana shu holatda portlash yuz beradi bu muammo yillarki davom etib keladi qanday qilib odamlar hanuz bu xavfdan bexabarlar bu juda muhim jihat sabablaridan biri shuki afg'oniston oxirgi yillarda janglar to'xtab bir qadar xavfsizlik o'rnatilgandek ya'ni ko'plab hududlarda endilikda borish mumkin masalan ba'zi aholi ko'p yillar yashamagan o'z mintaqalariga qaytishmoqda bundan tashqari mamlakatdan tashqarida tug'ilib o'sgan va hayotlarida ilk bor afg'onistonga qaytayotganlar ham bor ular portlovchi aslahalar xavfi haqida ma'lumotga ega emaslar va ularga bu borada ta'lim berilmagan uylariga qaytgan vaqti yon atrofida qanday xavfga yuz tutayotganlarini bilishmaydi bu holatning oldini olish uchun nimalar qilinmoqda ha biz portlovchi aslahalar xavfi haqida ma'lumot beruvchi barnomalarni mamlakat bo'ylab keng yo'lga qo'yganmiz ammo xalqaro moliya ajratuvchilar tomonidan mablag' kamaygani sababli bu barnomalarni olib borayotgan guruhlarimiz soni cheklangan shuningdek pokistondan qaytayotgan muhojirlarga ma'lumot berish uchun to'rxom va spinbultak chegara o'tish nuqtalarida ham bu kabi ta'lim berish markazlarini tashkil qilganmiz lekin muhojirlar bu chegara nuqtalarida portlovchi aslahatlar haqida bir qadar ma'lumot olgan bo'lishlari mumkin shu bilan birga ko'chish tashvishiga to'la insonlar balki bu ma'lumotlarni u qadar diqqat bilan qabul qila olmagandirlar toliblar qudratga qaytgandan so'ng juda ko'p sohalarda xalqaro yordamlar yo qisqardi yoki umuman to'xtadi mo'ynlardan tozalash jarayoniga bu qanday ta'sir qilgan ha to'g'ri aytganingizdek mablag'lar kamayib ketdi va bizda ishlayotgan guruhlar soni ham qisqardi ya'ni mamlakat bo'ylab portlovchi aslalardan tozalash hududlarni tekshirish va odamlarga ma'lumot berish qurbonlarga yordam yetkazish ishlari bilan faqatgina uch yuz guruh shug'ullanmoqda ya'ni bir tomondan mablag'lar keskin qisqarib ketdi boshqa tomondan xavfsizlik yaxshilanishi ortidan odamlar portlovchi aslahalar juda ko'p qolib ketgan hududlarga safar qilishmoqda ya'ni ish ko'lami kengayib ketdi shu kecha kunduzda mamlakat bo'ylab eng xavfli hududlar qaysi eng yes, well, xavfli effective... hududlar <Pört> shiddatli <Tartansi> janglar ro'y bergan afg'oniston junub sharqi va sharqidadir masalan o'tgan yili eng xavfli yer nangarxor viloyati edi shundan so'ng zobil qandahor va hilman viloyatlari shuningdek kunar bu yil esa eng xavfli deya hilman viloyati ko'rilmoqda va undan keyin hirot va g'azni shuningdek u yerdan kobulga keluvchi yo'l atrofi kobil viloyati va nangarxor ham bu yil xavfli hududlar ko'riladi lekin shuni ta'kidlash kerakki biz bilmagan boshqa ko'plab hududlar bo'lishi mumkin